Sahnaga filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori Ma'suma Mo'minovani taklif etaman. Marhamat. Bu oqshom porillar dil nuringizda, diydor baxti nasib yana siz bilan turibman azizlar huzuringizda, hamon o'tliq ko'ngil yorug' yuz bilan, hamon mulkimdagi siymu zarim she'r, sochimda chehramda yillardan nishon, sajdagohim tanho vatan ona yer, orzularim karvon sarbonim ishonch, hamon ota onam ikki jahonim, aziz yodi aro shikasta jonman, ishqim alangadir qondir hijronim, ishqim alangadir qordir hijronim, 80 yil lovullab so'nmagan o'tman, ikkita ko'zimga ikki qorachiq, munisim hulkarim alpim omonim, shirin nabiralar hayotda tortiq, har bir joniga payvanddir jonim, nomlari yodlari payg'ambar monand, hazrat ustozlarim tiran ildizlar, men undan jon olib ko'kargan daraxt, mevasi qalbimdan otilgan so'zlar, hikmatlar bag'rida dur marvaridim, ajdodlarim menga iftixor g'urur, shu mavjlardan tomgan nuqra umidim, shoira qizlarim baxsh etgan surur. Bu nazm bog'iga kirolmas xazon, bizni mahv etolmas zavol lashkari, men ketsam mung'aymas umrim hech qachon, bu bog'lar bir bog'lar bo'ladi hali, hamon e'tiqodim haqiqat haqdir, so'zlayman yuzimni tutib Ka'baga, yimira olmaydi o'tkinchi taqdir, osuda o'tadi ruhim abadga. E'zozlar, ardog'lar uchun tashakkur, asl siz oftobim, men ziyosiman, tonglaringiz kulsin dorulomon hur, baxtim shul o'zbekning zulfiyasiman. Rahmat.